Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Erkaklarda tungi bezovtalik, peshobga tez-tez qatnash, peshob vaqtida og'riq va achishish, asabiylashish, farzandsizlik muammolariga duch kelgan bo'lsa va kuzatilsa, u holda Prostamix mahsuloti aynan sizga ko'makdosh bo'ladi. Prostamix mahsuloti prostata bezi shamollash kasalliklarida, surunkali prostatitda, ikkilamchi bepushtlikda va nozik masala muammolarida xizmat qiladi. Prostamix mahsulotiga qiziqish bildirsangiz, hoziroq 55 kodi bilan 502 1200 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va mutaxassislar tomonidan bepul konsultatsiya oling. Ramzan Qodirov: Agar Yevgeniy Prigojin o'z askarlarini Bahmutdan olib chiqishga qaror qilsa, chechen jangchilari Wagner guruhini almashtirishga tayyorligini ma'lum qildi. Agar don bitimi kelishuv bo'yicha uzaytirilmasa, oziq-ovqat narxi global miqyosda oshadi. Turkiya tashqi ishlar vazirligi: Ukraina qurolli kuchlarining Zaporojye viloyatida qarshi hujumi yaqin kunlarda, hatto yaqin soatlarda ham boshlanishi mumkin. Viloyatning anneksiya qilingan qismiga Rossiya tomonidan tayinlangan rahbar. AQSh Varshavaga Polsha sharqida joylashtiriladigan Apache jangovar vertolyotlarini beradi. Polsha mudofaa vazirligi: Ukrainaning ko'plab hududlarida havo hujumidan ogohlantirish e'lon qilindi. Kaspiy dengizi hududida Rossiya aviatsiyasining faoliyati haqida xabar berildi. Rossiyaning gipertovushli raketasi birinchi marta Kiyev osmonida urib tushirilgan bo'lishi mumkin. 4-mayga o'tar kechasi Kiyev osmonida Rossiyaning Kinjal gipertovushli raketasi urib tushirilgan bo'lishi mumkin. Uni tutib olish uchun Patriot havo mudofaa tizimi ishlatilgan. Raketaning bo'laklari, shu jumladan shikastlangan izlari bo'lgan burun konusi Defense Express portali orqali namoyish etilgan. Hozircha bu ma'lumotlarning rasmiy tasdig'i yo'q. Vladimir Putin Tojikiston rahbarini g'alaba bayramini nishonlash uchun Moskvaga taklif qildi. 2023-yil 10-may kuni biz Mudofaa vazirligi bo'linmalariga vazifalarni topshirishga majburmiz. Prigojin, Wagner rahbari Yevgeniy Prigojin 10-may kuni o'q-dorilar yo'qligi sababli Bahmutni tark etayotganini e'lon qildi. Daniya Germaniya bilan birgalikda Ukrainaga 80 ta Leopard 1 tankini beradi. Daniya Mudofaa vazirligi: Zelenskiy qo'g'irchoq, Rossiya g'arb bilan gaplashishga tayyor. Ertami kechmi bu amalga oshadi. Sergey Lavrov. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 pandemiyasi rasman tugaganini e'lon qildi. Pandemiya boshlanganidan beri jami 20 million odam koronavirusdan vafot etgan. Kremlga dron hujumi dushmanlik harakati. Rossiya aniq harakatlar bilan javob beradi. Sergey Lavrov. Sergey Lavrov yana shuningdek Zelenskiy o'zini hurmat qiladigan har qanday davlat u bilan muloqot qilishni istamasligi uchun hamma narsani qilmoqda dedi. Rossiya AQSh bilan munosabatlarini ochiq qurolli mojarolar tubiga tushib ketmasligi uchun harakat qilmoqda. Rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari: Rossiya hech kimning mamlakat rahbariyatining xavfsizligiga tajovuz qilishiga yo'l qo'ymaslik uchun barcha vositalarni ishga solishga tayyor, deya bayonot berdi u. AQSh Rossiyaning Ukrainada yadroviy qurol qo'llashidan gumon deb atadi. AQSh milliy razvedkasi rahbari Ramzan Qodirov: Prigojin harbiylari Donbassdagi shaharlarni ozod qilishdagi bebaho hissasi uchun hurmatga loyiqligini ta'kidladi. U shuningdek, agar o'q-dorilar yetishmovchiligi bo'lsa, buni tushuntirish, ko'rsatish lozimligi. Wagner komandirlari shundan kelib chiqqan holda artilleriyaga tayanmasdan o'z taktikasini o'zgartirishi mumkinligini aytgan. Jamoatchilikda rezonans uyg'otish uchun sobiq quroldoshlarning jasadlarini tasvirga olish to'g'ri ish emas. Keling, boshqa hech qachon bunday qilmaylik, dedi u. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu maxsus harbiy amaliyot zonalariga qurol-yarog'ni yetkazib berishini nazorat qilishni buyurdi. Avvalroq Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Prigojin Shoyguni haqorat qilib video e'lon qilgan va guruh snaryadlar yetishmasligi sabab Bahmutdan ketishini e'lon qildi. Prigojin shunday bayonot bilan chiqdi: 10 minglab halok bo'lganlar uchun Shoygu va Gerasimov javobgarlikka tortiladi. Men bunga erishaman, dedi. Finlandiya va Niderlandiyada bo'lib qaytgan Zelenskiy Kiyevda Bahrayn tashqi ishlar vaziri bilan uchrashdi.
Andrey Chernyak, Prigojin, Wagner'ni Bahmut'tan olib ketmaydi. Ukraina Mudofaa vazirligi, Bosh razvedka tashkiloti vakilining so'zlariga ko'ra, Prigojin navbatdagi va'dasi 9 maygacha Bahmutni egallash vazifasini ham bajara olmagani uchun kimnidir aybdor qilishga urinmoqda. Prigojin Bahmutdagi vaziyat haqida 2023 yil 9 may kuni biz Bahmutni olishimiz kerak edi. Ammo shuni bilgan holda byurokratlar 1 maydan buyon bizga artilleriya, o'q-dorilarni deyarli bermay qo'yishdi. Bizning hujumga mo'ljallangan qurollarimiz aprel oyi boshidayoq tugab bo'lgan. Lekin biz shunga va dushman kuchlari bizdan 5 barobar ko'p ekaniga qaramay hujum qilishda davom etdik. O'q-dor yetishmasligi sabab yo'qotishlarimiz kundan-kunga dahshatli ortib bormoqda. Ko'zoynak taqqan Zelenskiy, Ukraina rahbari so'nggi intervyulardan birida unda ko'rish qobiliyati rossiyaliklarning energetika infratuzilmasiga zarbalari tufayli yuzaga kelgan yoritishdagi muammolardan keyin yomonlasha boshlaganini aytgandi. Putin Ukrainaning hududlarini ortiq egallay olmasligini tan oldi. AQSh milliy razvedkasi rahbari uning so'zlariga ko'ra, Putin yaqin orada yangi hududlarni bosib olish bo'yicha keng miqyosli amaliyotlar o'tkazmaydi. Bor e'tiborini okupatsiya qilingan hududlarni nazorat qilishga qaratadi, deya uning so'zlarini keltirmoqda CNN nashri.